Assalamu alaikum. Aziz Zangora film kanalı obunachilari va kuzatuvchilari. Bugün biz bu video orqali Zangora film kanalında e'lon qilingan konkurs, ya'ni har bitta iştirakçı konkurs iştirakçısıya 10 tadan video berilgan va 10 tadan videoni eng ko'p promotor qilgan obunachi Eklat Lucia Bright Aura yoki Enigma duxusini yutish imkoniyatiga ega edi va biz konkursumuz kecha yakunlashimiz kerak edi, lekin afsuski kechagi ayni video olmoqchi bo'lgan paytimizda konkursumuz g'oliblari aniqlanmadi, chunki ikkita obunachimizni ikkitadan videosi trendga chiqib qolgan, lekin bizni shartimizga ko'ra 3ta video trendga chiqish kerak edi va obshiy prosmotrlarni hisob-kitobida eng ko'p prosmotr olgan inson obunachi g'olib bo'lar edi, lekin kecha trendimiz asosiy rolda trend o'ynaydi. Trendga faqat 2tadan videolar chiqqanligi uchun obunachilarimizga konkurs tugadi. G'olib aniqlanmadi desam, konkurs hali nima deydi, nohaqlik bo'lgan bo'lib, ularning mehnati uvol bo'lgan bo'lardi. Shu sababli konkursimizga 1 sutka yana muhlat berdik bugun va konkursimizni nihoyasiga yetkizdik va hozirda biz sizlar bilan bu video orqali majbur bo'ldim. Творческий studiyamiz vertikalni ko'rinar ekan, gorizontalni ko'rinmas ekan. Shu sababli vertikalni video olishga majbur bo'ldim. Bu video uchun men jalb olishim ham mumkin YouTube'dan yoki bo'lmasam, serono bu, короче, bu videoga YouTube platformasi pul to'lamaydi, chunki bu mumkin emas. Xullas, videoyimizni boshladik. YouTube'imizga kiramiz, o'zimizni mana kanalimizga ochib olamiz. Hozir Творческий studiyadan kimga nechta videosi bor va ular qancha promotor qilganligi haqida mana Творческий studiyaga kirib olamiz. Творческий studiyada biz o'z kanalimiz va kanalimizda qo'ygan videolarimizni klasslari mana ko'rib turganingizdek 942 ta podpischik va mana bu yerda mana oxirgi qo'yilgan videolarimiz ko'rinadi. Mana bu yerda videolarimiz obshiy ko'rinadi. Hamma videolarimiz nechta promotor bo'lgan, nechta mana ko'rib turganingizdek nechta klass bosilgan, qachon qo'yilgan videomiz hammasi ko'rinib turadi. Mana bu analitikaga bossak esa ko'rib turganingizdek promotorlarning soni mana bu yerda, men aynan mana shu yerda 3ta videosi trendga chiqqan bo'lish kerak. Aynan mana shu joyda g'olib konkurs ishtirokchisini 3ta videosi chiqqan bo'lish kerak. Ya'ni bu yerda hozir 14, 15, 16 kataloglarda degan videoyimiz va ajinga qarshi yangi novish degan videoyimiz, yangi obunachimiz Farida ismli qizning videosi hozirda trendda eng yuqori o'rinda turibdi, lekin ming afsuski bu qiz qonun qoidani tushunmaganga o'xshaydi. Bu qizning videolari 1000 tadan oshib ketgan promotori YouTube shunday nimaki 1000 tadan oshib promotorlarni YouTube ko'rsatmaydi. Shu sababli hozirda bu qizning promotorlarini 1000ta hisoblab turibmiz, lekin trendda bu qizning videosi 2ta turibdi. Ta'sirchan yuzlar uchun TikTok da mashhur Pena va Oktyabr oyi xaridlarim degan videolarimiz, 3ta videomiz buxorolik Sitora ismli qizimizga tushgan videolar va bu qizni mana 3ta videosi trendda turibdi. Va pastda ham trendda turish kerak. Lutshi video, eng zo'r videolar tepada, eng oxirgi vaqtda 48 soat ichida eng ko'p ko'rilgan videolar bu yerda faqat 48 soat ichida, pastda esa 28 kun ichida eng ko'p ko'rilgan videolar ko'rsatyapti. Lekin bizga oxirgi 28 kun emas, bizga oxirgi 7 kunlikda eng ko'p ko'rilgan videolar kerak. Lekin ko'rib turganingizdek, lutshi video degan joyda faqat 5tasini ko'rsatadi. Shu sababli biz ham faqat 5tasini hisobga olamiz. Ya'ni biz hozir lutshi videoga kiramiz. Ko'rib turganingizdek, последний 28 kunlikni ko'rsatyapti bu yerda. Umuman boshqacha ko'rinish, mana Oriflame yangi katalog, o'zimizga mos duxi tanlash, shu holatda ham ko'rib turganingizdek, oxirgi 28 kun ichida eng ko'p video ko'ringan videolar orasida ham ta'sirchan yuzlar uchun oktyabr oy xaridlarim va TikTokda mashhur Aloy Penkasi. Uchala video ham bitta qizga tegishli, ya'ni Sitoraga tegishli videolar. Oxirgi 28 kun ichida ham. Lekin bizni konkurs e'lon qilganimizga 8 kun bo'ldi. Lekin biz 8 kunlikni ko'ra olmaymiz. Oxirgi 7 kunlikni ko'rganimizda ham ta'sirchan yuzlar uchun krem, oktyabr oy xaridlarim, TikTokda mashhur Aloy Penkasi eng birinchi o'rinda turibdi. Va bitta videoyimiz hali hech kimga berilmagan, 16 katalog 3ta rekrut uchun sovg'a degan videoyimiz hech kimga berilmagan va 14, 15, 16 katalogda rekrut uchun qo'yilgan sumkalar degan
videomuz başka kızga berilgan. Ajinga qarshi xullas bundan buyog'i hisob emas. Bizga mashin 14, 15, 16 katalogda rekrut uchun qo'yilgan sovg'alar degan joygacha hisob, ya'ni 5tasi, ya'ni bularning 5tasidan 3tasi Sitora ismli obunachimizning videolari. Xullas bizda g'olibimiz asosiy shartga ko'ra Sitora ham bo'lyapti, lekin o videolar prosmotrini ham biz ko'rishimiz kerak. Endi mana kuzatamiz, biz mana shu joydan boshlab konkurs e'lon qilganmiz. Ya'ni Maxsumaxonning videolari, birinchi videomiz 69 ta prosmotr edi, 161 ta bo'pti. Ikkinchi videomiz 95 ta edi, 187 ta bo'pti. Endi bularni hammasini aytib chiqsam bo'lmaydi. Xullas mana shu joydan 15-katalogda yana zakaz degan joyimdan to mana bu 1,5 yilda Arfilmdan qilgan foydam degan joyda konkurs e'lon qilingan kuni 1061 ta prosmotr bo'lgan edi. Ayni daqiqada mana ko'rishingiz mumkin, o'zingizlar bir qator ko'rib qo'yinglar. 161 ta, 187 ta, 123 ta, 75 ta, 146 ta, 210 ta, 189 ta, 198 ta, 215 ta, 211 ta. Videoni ko'rib o'zingizlar yozib olib hisob-kitob qilishingiz mumkin. Obshiy prosmotrlar soni 1712 ta bo'lyapti va konkurs e'lon qilingan kuni 1061 ta prosmotr bo'lgan edi. Ayrivorsak 651 ta prosmotr qilgan bo'lyapti Maxsumaxon. Va keyingi obunachimiz Dilnoza opa. Dilnoza opaning videolari konkurs e'lon qilingan kunga qadar 1806 ta edi. Hozirgi kunga qadar mana ko'rib turganingizdek, xohlasanglar yozib olinglar, xohlasanglar ko'rib hisob-kitob qilib olinglar. O'z obunachilarni o'zlariga screenshot qilib tashlab berganman va yana hozir videodan keyin alohida tashlab beraman. Va ko'rib turganingizdek, obunachimizni videolari 121, 541, 371, 487, 1000 ta prosmotr, 1000 tadan oshig'i ko'rmagan uchun biz 1000 ta hisoblaymiz. 240 ta prosmotr, 209 ta prosmotr, 173 ta, 213 ta, 242 ta. Bu Dinozopaga tegishli bo'lgan prosmotrlar. Obshiy prosmotrlar soni 3596 ta. Konkurs e'lon qilingunga qadar 1806 ta va biz 1806 dan ayrivorsak obshiy shu kungacha 7 kun ichida 1790 ta prosmotr yiqqan. Endi esa o'sha trendga chiqqan videolarimizni, trendga chiqargan videolarni, trendga chiqargan Sitoraxonning videolarini ko'ramiz. Bu qizi videolari konkurs e'lon qilingunga qadar 1144 ta prosmotr bo'lgan. Bu qizi videolarini vinimatini ko'rishinglar kerak, chunki g'olib bo'lgan. G'olib bo'lmaganlar ayniqsa buni ko'ringlar, ahamiyat beringlar. 1144 ta prosmotr edi. Sizlarga o'sha konkurs e'lon qilingan kuni bu qizi videolari ham, o'zlarining videolari ham e'lon qilingan paytda screen qilib tashlangan va mana shu videoda bemalol videolarini sonini yozib olib, o'zingizlar tekshirishingiz mumkin, chunki konkursimiz haqqoniy bo'lyapti. Hech qachon men screenshot qilib, screen video qilib, vertikalni video tashlamaganman, shunchaki konkursni ishtirokchilari norozi bo'lmasligi uchun va haqqoniy bo'lishi uchun vertikalni bo'lsa ham video olishga qaror qildim. Sitoraxonning videolari konkurs e'lon qilingunga qadar 1144 ta edi. Hozirgi kunga qadar esa 4733 ta. Ko'rib turganingizdek, mana bu videolar to mana shu joygacha bo'lgan videolar Sitoraxonga tegishli, bemalol yozib olib, tekshirib hisob-kitob qilishlar mumkin. Hozirga qadar 4733 ta prosmotr bo'lgan. Undan 1144 dan ayirvorsak, 3589 ta prosmotr yig'ibdi. Endi esa yangi obunachimiz bor. To'g'risi bu qizni umuman tanimayman. Sitoraxonni ham o'zi asl tanimayman, faqat через Telegram gaplashganmiz 1-2 marta. Va bu qizimiz ismi Faridaxon edi menimcha. Bu qizimiz ham balki Sitoraxondan ko'proq prosmotr yiqqandir, lekin bu qizda xato bor. Chunki 3ta video trendga chiqish kerak deganligim uchun bu qiz 3ta videoga yopishib olgan va ko'rib turganingizdek, ikkinchi va uchinchi videolari 1000 tadan oshiq prosmotr bo'lib ketgan, lekin bizning YouTube'imiz 1000 tadan oshiq prosmotrni ko'rsatmaydi. Shuni hisobiga u qiz yutkizyapti. Agar bu qiz shu 1000 ta qilmasdan qolgan videolarni sonini ko'paytirgan bo'lganda, balki bu qiz yutgan bo'lar edi. Chunki
Atiga turistda kam Sitoraxonni prosmotridan balki bu qiz 1,5 mingta qilgandir, balki 1700 ta, balki 1900 ta qilgandir bu videolarni prosmotr. Endi bu bizga qorong'u. To 2000 ta bo'lmagungacha bu ko'rsatkich 1000 tani ko'rsatadi bizda. Shu sababli biz faqat 1000 tani hisob kitob qilamiz. Shu sababli bu qiz menimcha yutkizdi. Bu qizda xatosi shu 3 ta video trendga chiqishi uchun 3 ta trendga nima deydi qattiq harakat qilganligi bu qizni yutkizishiga sabab bo'ldi. Bu qizga mana shu joygacha video lar berilgan. Ko'rib turganingizdek, pastdagi videolarning prosmotri juda ham kam. Agar o'sha videolarni mingtadan oshirmasdan pastdagi videolarni ham ko'proq prosmotr qilganda bu qiz yutgan bo'lishi mumkin edi. Chunki aytib o'tganimdek, Sitoraxondan atiga turistda prosmotr kam. Ya'ni bu qizga biz videolar berganimizda videolarimiz 970 ta prosmotr bo'lgan edi. Hozir 4100 bitta prosmotr bo'lgan. 970 dan ayirib olsak 3130 bitta bo'lyapti. Sitoraxonniki 3589 ta. Ayirganimizda 450 tacha farq qilyapti. O'sha 1000 tadan oshib ketgan videolarning hisobiga bu qiz mag'lub bo'lyapti. Endi to'g'ri tushunasiz, Farida qiz, bu endi omadga ham bog'liq, harakatga ham bog'liq, lekin siz bitta xatoyingiz o'sha 3 ta videoga qattiq yopishib olganingiz. Siz boshqa videolarni ham ko'rishingiz kerak edi. Agar boshqa mana bu pastda ozroq prosmotr bo'lgan videolaringizni ko'proq prosmotr qilganingizda, o'shalaringiz 1000 tadan oshib ketmaganda bizni hisob kitobimiz to'g'riroq bo'lardi. Siz 1000 tadan oshirib olganingiz uchun biz uni hisob kitob qila olmaymiz va 1000 ta hisoblaymiz. Shu sababli mana общий hisob kitobimizga ko'ra Sitoraxon konkursimizda g'olib bo'ldi. To'g'risini aytaman, Sitoraxon g'olib bo'lganidan bir tomondan xursandman, ikkinchi tomondan xijolatdaman. Chunki o'tgan safar konkursimizda ham Sitoraxon g'olib bo'lgan. Sitoraxonni o'zi oilali, xo'jayini juda ham qattiq qo'l bo'lganligi uchun u qizni o'zini живой video qilishda umuman iloji yo'q. U qiz o'zini hattoki ovozini ham video qilib bera olmayman. Ovozim siz o'zingizni ko'rsatmasdan ovozingizda hech bo'lmasa olgan sovg'angizni oldim, u bu deb qo'ying desam ham iloji bo'lmayapti. Lekin u qizni ochiq aytaman, umuman tanimayman. Endi har kimni o'ziga bog'liq, vijdoniga bog'liq. U qizni umuman tanimayman. Shu obunachim bo'lgandan keyin, o'tgan safar konkursdan keyin ora orada salom alik qilib turamiz, lekin o'zini живой ko'rmaganman. Telegramda bir ikki video vizitda gaplashdik, lekin onda sonda hol ahvol so'rashib turamiz. Xullas, konkursimiz natijalariga ko'ra Buxorolik Sitoraxon ikkinchi marta konkursimizda ham g'olib bo'ldi va bu g'olibligi bilan Sitoraxonni tabriklayman. Sitoraxon adashmasam Enigma duxuysini xohlayapti. Lucia Bright Aura hamda Enigma duxuylari sovg'aga qo'yilgan edi. U qiz Enigma duxuysini xohlagandi va biz xudo xohlasa Enigma duxuysini tez kunlarda yetkazib berishga harakat qilamiz. O'tgan safar g'olib bo'lganda atirni pulini kartalarga hisob raqamlariga tushirib bergandik. Bu safar esa atirni o'zini jo'natib berasiz dedi. Lekin shu narsani videoda aytib qo'yay. Biz atirni berishimiz kerak, lekin pochta xizmatini Sitoraxon o'zi to'lash kerak bo'ladi. Lekin bilmadim, hali pochtadan hali hech kim hech narsa jo'natmaganman. Agar jo'natayotgan tomon to'laydi deydigan bo'lsa, bu safar u qiz bizga kartaga pul tashlab beradi va biz pochta xizmatini to'lab jo'natib beramiz. Chunki biz faqat atirni berishga doljimiz. Pochta xizmati bizda mavjud emas. O'tgan safar boshqacha edi konkursimiz, bu safar sharti boshqacharoq. Azizlar, shu bilan konkursimiz natijasi e'lon qilindi va tez kunlarda yana chiroyli konkurslarni sizlarga taqdim etamiz. Kanalimizni kuzatib boringlar. Kanalimiz sovg'alar ulashishga boy kanal va kanalimizda Arshim va Febelik kompaniyalari haqida eng so'nggi yangiliklarni va aksiyalarni, skidkalarni birinchi bo'lib bilishlar mumkin bo'ladi. Azizlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, doimo sog' bo'linglar va sizlar ham kanalimizda ishtirok etib, konkurslarimizni g'olibi bo'lish imkoniyatlari mavjud va buni qo'ldan boy bermanglar.